Fuqarolarni ishsiz qatlamini tadbirkorlikka jalb etish hamda aholini o'zini o'zi band qilishiga ko'maklashish. Ayni maqsadda O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi respublikamiz bo'ylab qator ishlarni amalga oshirmoqda. Navbatdagi manzil Buxoro viloyati bo'ldi. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi aholi tomorqalaridan hamda dehqon xo'jaliklari yerlaridan foydalanish samaradorligini oshirishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Shu maqsad yo'lida hududlarda uyma-uy kirib o'rganish ishlari olib borilmoqda. Tomorqa yerlarga esa ko'proq eksportlov ekinlar ekish yo'liga qo'yilgan. Buning natijasida xonadon egalari tomorqalaridan yil davomida 2-3 marta hosil olib daromadlarini ko'paytirish bilan bir qatorda xalqimizni sifatli oziq-ovqat mahsulotlaridan ta'minlashga ham o'z hissalarini qo'shishmoqda. Aholi tomorqasidan bir unumli foydalanishi uchun o'simliklarni himoya qilish bostalari savdosini tashkil qilganmiz, ko'chatxona tashkil qilganmiz. Ko'chatxonamizda o'sha aholini tomorqasi uchun 100% bir kasalliklardan aholi bir sifatli ko'chatlar tayyorlab berib, qo'ldan kelgancha xalqimizni bir tomorqasidan unumli foydalanishiga bir qilamiz, yordamimiz tegishiga harakat qilyapmiz. Fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan tomorqachilik loyihalarini kreditlash uchun oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturida belgilangan shartlar asosida imtiyozli kreditlar ajratilishi ham rejalashtirilgan. 2022 yil davomida Buxoro viloyatidagi fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan 325 nafar tomorqa yer egalariga 18 milliard so'm ajratildi. Mazkur mablag'lar issiqxona qurish, parrandachilik, asalarichilikka yo'naltirilmoqda. Avvalan bor 12 ta yo'nalishni o'z ichiga qamrab oladi. Ko'chatchilik ishxonasi 700 ta xonadonga ko'chat tarqatib, o'sha ko'chatdan yetishtiriladigan mahsulotni qaytib sotib oladi va o'sha mahsulotni sotib qayta ishlaydi. Ya'ni meva qayta ishlash yo'nalishi ham o'z ichiga qamrab oladi. Buxoro viloyatining 2 ta tumanida tomorqa xizmatlari mas'uliyati cheklangan jamiyati negizida tomorqa xizmatlari klasteri tashkil etilishi rejalashtirilgan.